Assalomu alaykum. Vazirga murojaat portaliga kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etamiz. Demak, birinchi savol. Maktablardagi tarbiya va huquq fanlaridan tashqari deyarli barchasida milliy yoki xalqaro darajadagi sertifikatlar joriy etilib, ustamalar belgilangan. Kelgusida tarbiya va huquq fanlaridan ham milliy sertifikat joriy qilish nazarda tutilganmi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 12 oktyabrdagi 646 sonli qaroriga asosan qator umumta'lim fanlari bo'yicha quyidagi muddatlarda sertifikatlash joriy etish belgilangan. Xususan 2020 yil 1 dekabrdan boshlab ona tili va adabiyoti, o'zbek tili va adabiyoti, rus tili va adabiyoti, qoraqalpoq tili va adabiyoti hamda matematika fanlari bo'yicha 2021 yil 1 fevraldan boshlab kimyo va biologiya fanlari bo'yicha 2022-2024 yillarda fizika, geografiya, tarix fanlari bo'yicha milliy sertifikatlar joriy etilishi rejalashtirilgan. Milliy sertifikatlar joriy etilmagan boshqa umumta'lim fanlari bo'yicha ham sertifikatlashni joriy etishga doir hozirda amaliy ishlar olib borilmoqda. Ikkinchi savol. Bir muddat oldin vazirlik tasarrufidagi Mehrli maktabning joylardagi filiallari ochilishi aytilgan edi. Bu maktablar qaysi tuman va shaharlarda ochiladi? Unda ishlash uchun qanday talablar mavjud? 2023 yilda Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tasarrufidagi Mehrli maktab davlat ta'lim muassasasining Qoraqalpog'iston Respublikasi, Andijon va Farg'ona viloyatlaridagi hududiy filiallari ochilishi belgilangan. Kelgusi yildan boshlab esa mamlakatimizning qolgan hududlarida ham bosqichma-bosqich tashkil etib boriladi. Mazkur turdagi ta'lim muassasasida quyidagi mutaxassisliklar bo'yicha faoliyat olib borish mumkin. Umumiy o'rta ta'limni tashkil etish uchun pedagog xodim, ona tili va adabiyot, matematika hamda boshlang'ich ta'lim o'qituvchilari, psixolog, tarbiyachi, tarbiyachi yordamchisi, ushbu nomzodlar ma'lumot, ish staji, malaka toifasi va til bilish borasidagi ma'lum talablarga javob berishi lozim. Belgilangan malaka talablariga mos kelgan nomzodlar suhbat natijasiga ko'ra ishga qabul qilinadi. Ma'lumot uchun, joriy yilning 27 fevral kuni mazkur lavozimlar uchun tanlov e'lon qilingan. Unga ko'ra 2023 yil 20 mart sanasiga qadar talabgorlarning hujjatlari o'rnatilgan tartibda qabul qilindi. Keyingi savol. Ixtisoslashtirilgan maktablarda texnologiya fani haftasiga 1 soat o'tiladi. Bu fanni o'tish uchun hech qanday pedagogik ko'rsatma va ish reja tavsiya etilmasligi natijasida o'qituvchilar o'zi uchun mustaqil ish reja tuzib olishadi. Savolim shuki, ushbu dars soatini haftasiga kamida 2 soatdan qilish va o'qituvchilarga zarur pedagogik ko'rsatmalar berishning imkoni bormi? Vazirlikning 2022 yil 17 iyundagi tegishli buyrug'i asosida 2022-2023 o'quv yilida texnologiya fani chuqur o'rganiladigan davlat ixtisoslashtirilgan umumta'lim muassasalarida texnologiya fani uchun 6-9 sinflarda haftasiga 3 soatdan jami 12 soat ajratilgan. Shuningdek, ushbu rejada ajratilgan soat doirasida soha mutaxassislari tomonidan texnologiya fanining o'quv dasturi, taqvim mavzu rejalari ishlab chiqilib, ta'lim muassasalariga yetkazilgan. 2023-2024 o'quv yildan boshlab vazirlik huzuridagi ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi tasarrufidagi ixtisoslashtirilgan maktablarga ham texnologiya fanining o'quv dasturi, taqvim mavzu rejalarini yetkazish rejalashtirilgan. Ma'lumot uchun, hozirda umumta'lim maktablarida ham texnologiya fani o'qitilishi yo'lga qo'yilgan bo'lib, unga ko'ra 1-4 va 8-9 sinflarda haftasiga 1 soatdan hamda 6-8 sinflarda 2 soatdan o'qitilishi belgilangan. Oxirgi savol. Eshitishimcha, ayrim hududlardagi maktablarda jismoniy tarbiya fani o'qituvchisi bo'lib ishlayotgan ayol o'qituvchilarga ma'lum ustama to'lanayotgan ekan. Bu ustamalar kimlarga beriladi? Uning berilish va bekor bo'lish shartlari qanday? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2010 yil 1 apreldagi 13-15 sonli qaroriga asosan 2010 yil 1 apreldan boshlab
Qishloq joylardagi umum ta'lim maktablari, o'rta maxsus, kasb-hunar ta'limi muassasalarida va bolalar o'smirlar sport maktablarida jismoniy tarbiya o'qituvchisi hamda sport ustozi bo'lib ishlayotgan ayollarning tarif stavkalariga har oyda 15% ustama to'lanishi belgilangan. Bu yerda e'tibor berish kerakki, mazkur ustama faqatgina qishloq joylardagi ta'lim muassasalarida faoliyat yuritib kelayotgan o'qituvchilarga nisbatan tatbiq etiladi. Ma'lumot uchun aytib o'tish kerakki, belgilangan qonunchilik talablari asosida ma'lum bir qishloq hududiga shahar yoki shaharcha maqomini berilishi yoki qishloq hududidagi ta'lim muassasasining shahar yoki shaharcha tarkibiga kiritilishi o'qituvchilarga berilgan mazkur ustamaning bekor qilinishiga asos bo'lishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.